Tez-tez yemek oshxonasiga xush kelibsiz. Bugun siz bilan oson bo'lgan va og'izda eriydigan bo'g'irsoqlar tayyorlaymiz. Buning uchun 100 gram sariyog'ni eritib solamiz va qo'y yog'ini eritib solamiz. Ustidan suv solamiz. Tuz solib, yaxshilab aralashtirib, sekin asta unni elakdan o'tkazib, solib xamir qorishni boshlaymiz. Xamirimiz yumshoq xamir bo'lishi kerak. Unni kam-kamdan solib-solib xamir qoramizni. Orada xamirimizni tekshirib olamiz. Qo'limiz bilan shunaqa uzib-uzib tekshirib olamiz. So'ng ustidan suvimizni qolgan yarimini solamiz. Va yaxshilab aralashtirib, unlab-unlab yana yumshoq xamir qorib, tindirgani xolodilnikka olib qo'yamiz 2 soatdan 6-7 soatgacha tindirishimiz mumkin. Qancha ko'p tinsa shuncha yaxshi. Shunaqa qattiq holatda chiqadi xolodilnikdan. Un sepmasdan chiroyli qilib yoyib olamiz. Bir xil tekislikda yoyamiz. O'ti yupqa ham bo'lib ketish kerak emas, qalin ham bo'lib ketish kerak emas. Va chiroyli qilib bir tekisda shu shaklda kesib olamiz. Kesilgan xamir bo'lakchalarini qirg'ich yordamida chiroyli qilib bezatib olamiz. Bu arada barcha masalliqlarning o'lchovini opisaniyada to'liq yozib qoldiraman. Va bo'g'irsoq bo'lakchalarini qizib, so'ng o'rta olovda sovigan yog'imizga solib uzoqroq vaqtda qovuramiz. Qovurish davomida aylantirib turamiz. Men chakchaklanib pishirgan yog'imdan foydalandim. Vol bo'lib qolmasligi uchun shani hisobiga ozgina solganimda ko'pirdi. Xullas, sekin uzoqroq vaqt davomida o'rta olovda pishirib olamiz. Ranglari shunaqa chiroyli bo'lib, ko'mir-ko'mir bo'lib chiqadi. Bizga uydagilar sho'rrog'ini yaxshi ko'rishgani uchun faqat tuzli qildim. Sizlar xohlasangiz shakar solib shirinini qilsangiz bo'ladi. Mazasi lekin og'zingizda qoladi. Shunaqa ham shirin, ko'mir-ko'mir bo'g'irsoq bo'ladi. Yoqimli taha. Kanalimga obuna bo'lishni unutmanglar. Like va kommentlaringizni kutib qolaman. Barcha musulmon ahliga hayit ayyomi muborak bo'lsin.